taqvoni va ibodatni unutib qo'ysak, unda biz dunyo va oxiratda ulkan azoblarga duchor bo'lamiz. Allohning o'zi asrasin. Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Ruhingizga taskin, ko'nglingizga orom ulashishni o'z oldiga maqsad qilib olgan qalblarni poklash sari dasturi yana xonadoningiz mehmoni. Ali radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Kim ilm talabida bo'lsa, jannat uning talabida bo'ladi. Kim gunoh talabida bo'lsa, do'zax uning talabida bo'ladi. Ulamolar ilm bandani Alloh taologa va jannatga eltadigan eng yaqin yo'l deya ta'riflashgan. Ya'ni ilm talabida bo'lgan insonda yaxshilik va samimiylik va dunyodagi barcha ezgu hislatlar jam bo'lar ekan. Aksincha, barcha yovuzliklar va yomonliklar asosida esa ilmsizlik, ya'ni johiliyat yotadi. Aslida dinimiz ham biz musulmonlarni ilmli bo'lishga va ilm olishga doimiy ravishda da'vat qilib keladi. Agar inson dunyoda gunoh ishlar qilishlikni sog'inib, gunoh ish qilishlikka jazm qilib va gunoh ish qilishni orzu qilib yashasa, afsuski oramizda shunday insonlar ham ko'pchilikni tashkil etadi. Do'zax bunday insonni o'zida bo'lishligini orzu qilib kutar ekan. Alloh asrasin. Zero biz gunoh ish qilayotganligimizda Alloh taoloning qaytargan qaytariqlari va payg'ambar alayhisalomning buyurganlarini tark etgan holatda amalga oshirayotgan bo'lamiz. Yahyo ibn Mos radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Oliy janob kishi Alloh taologa osiy bo'lmaydi. Hakim va donishmand inson esa bu dunyoni oxiratdan ustun qo'ymaydi. Demak, biz uchun oxirat g'amini chekish, oxirat uchun tayyorgarlik ko'rish bu dunyoning asosiy tamoyili bo'lishi lozim. Shundagina dunyo va oxiratda ulkan mukofotlarga sazovor bo'lamiz. Amash radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Kimning sarmoyasi taqvo bo'lsa, tillar uning dinining foydasini vasf qilishdan charchabdi. Kimning sarmoyasi mol-dunyo bo'lsa, tillar uning dinining zararini vasf qilishdan charchabdi. Bir tafakkur qilib ko'rsak, bu dunyoda yashashimizdan asosiy maqsad oxiratda Alloh taoloning roziligini olgan holatda jannatga kirish va Allohning visoliga yetishdir. Bu yo'lda biz suyanadigan asosiy vosita taqvo bo'lishi lozim. Chunki Alloh taolo o'z kalomida va payg'ambar alayhisalom hadislarida inson uchun eng afzal narsa va insonni Alloh taologa eng yaqinlashtirguvchi va odamlar orasida eng Alloh taologa afzali taqvodorrog'i ekanligi haqida ko'plab oyatlar va hadislarni keltirib o'tganlar. Demak, biz uchun taqvo barcha narsadan ustun bo'lishi lozim. Agar biz dunyoda mol dunyoga suyanib, mol dunyo yig'ishga sho'ng'ib, mol dunyoni barcha narsadan ustun qo'yib, savob ishlarni, qarindosh urug'chilik va silai rahimni, ota-onaga yaxshilik qilishni, insonlarga manfaat yetkazishni va eng asosiysi taqvoni va ibodatni unutib qo'ysak, unda biz dunyo va oxiratda ulkan azoblarga duchor bo'lamiz. Allohning o'zi asrasin. Yuqoridagi rivoyatlardan o'zimiz uchun foydali xulosalarni chiqarib olish uchun avvalo uni aql tarozisi va qalbimizning o'lchovlariga solib ko'raylik. Zero, qalbimizda zarracha shubha va zarracha g'illig'ashlik bo'ladigan bo'lsa, bizning aqlimiz hech qaysi hikmatni qabul qilmaydi. Qalblarimizni poklash uchun esa doimiy ravishda ruhiyatimizning tarbiyasi bilan shug'ullanishimiz lozim. Bu borada biz esa siz azizlar uchun Alloh taolo qodir qilgancha ulamolardan qolgan hikmatlarni yetkazishga harakat qilamiz. Qalblarni poklash sari dasturining kelasi sonida sihat va salomatlikda uchrashishlikni Alloh taolo barchamizga nasib etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.